Telegramdan накрутка kirib, obunachi ko'paytirishsizlar. Telegram. Uning uchun bizga Telegram kerak. Telegramga kirib, mana Spiegel Members Bot topamiz. Spiegel Members Bot degan. Topgandan keyin buyurtma berishni bosib, Instagram tanlaymiz. Misol uchun, menga просмотр kerak. Просмотр bosaman. Super tez mana shuni bosaman. Buyurtma berish bor. Buyurtma berish. Minimal buyurtma 500 ta deyapti. Men 500 ta buyurtma beraman. Havolani tashlang deyapti. Instagramga kirasiz. Любой bitta video yoza olasiz. Siz sabr qilib turing. Ko'p vaqt kerak emas. Oldim. Endi tashlayman. Mana qaranglar, просмотр qancha bo'lgan. 364 ta просмотр bo'lgan. Yuborishni boshlaman. Buyurtma IDsidan 5 buyurtma qabul qilindi. 00:47 buyurtma berildi. Agar pulinglar yo'q bo'lsa, referral orqali pul to'psizlar bo'ladi. Bitta odamga 100 so'm beradi. Bitta odam taklif qilsanglar. Pul kiritishda, misol uchun, hamyonlar bot degani bor, Human kart bor. Hamyonlar botni bosasiz. Avto to'lov qilmoqchi bo'lsanglar, avto to'lov qilsanglar 1 minutda tushadi. Uzog'i 50-30 sekund. Mana 1000 so'm bosamiz. To'lovni amalga oshirish. Ochamiz. Mana shu yerda siz xohlasangiz Pami bo'lsa Pami bosib to'lashni bosasiz, klik bo'lsa klik bosib to'lashni bosasiz. Keyin o'zi to'lovni amalga oshirgandan keyin mana tasdiqlashni bosasizlar. Mana to'lov bajarilmagan. To'lov bajarilsa 1000 so'm tushadi. Tak, mana 364 tada ko'ramiz hozir. 1209 ta bo'lgan. Bo'ldi. 1209 ta bo'lgan. Chiqib keta qolamiz. Ha, sizning 5-raqamli buyurtmangiz bajarildi. 2 minutda, 3 minut ichida уже buyurtma bajarib bo'lindi. Ham tez, ham hamyonbop. Misol uchun, 500 ta просмотр 32 so'm.